keling yer yuzida hayotning notekis taqsimlanishiga ta'sir ko'rsatadigan omillarning ayrimlari bilan tanishib chiqamiz nima uchun turli organizmlar turli arealga va turlicha taqsimlanishga ega avvalo sayyoramizni insonlarsiz tasavvur qilib ko'raylik yer yuzida bizning ta'sirimiz mavjud bo'lmagan boshqa bir hayot tarzida qanday boshqaruv hukm surgan bo'lar edi bunday hayot shaklida ham farqli taqsimlanish qonuniyatlari alohida va turli bir birini o'rnini bosadigan areallar mavjud bo'lar edi ayrim turlar katta ayrimlari esa kichik arealga ega ammo eng asosiy jihat shundaki taqsimlanish guruh guruh shaklida sodir bo'ladi yer yuzida shunday joylar borki ularda organizmlar boshqa joylarga qaraganda son jihatidan ko'proq tarqaladi buning bo'yicha har bir turning o'zi ma'qul ko'rgan yashash joyi mavjud va ba'zan mana shu joylar juda katta maydonlarga yoyilishi mumkin ayrim joylarda turlar boshqa joylarga qaraganda ko'proq uchraydi bu gaplarimizdan bu mavsumda gavayida havo ajoyib ekan deb har bir tur o'ziga yoqqan joyni tanlab oladi degan xulosa kelib chiqmaydi aytmoqchi bo'lganimiz har bir turning o'ziga xos areali mavjud mana shu areallar turning oziqlanishi ko'payishi va shu turga mansub barcha organizmlarning omon qolishiga imkon beruvchi barcha shart sharoitlarni taqdim etadi turlarning aynan ma'lum joyda tarqalishi 3 ta omilga tayanadi fizik biotik va evolyutsion keling bularning har biri bilan birma bir, bir tanishib chiqamiz fizikaviy yoki atrof muhit omillari joyning geografiyasi bilan bog'liq bo'ladi masalan bu chuchuk suvmi yoki sho'r suvmi organizm havoda yashashni ma'qul ko'radimi yoki suv ostida yoki bo'lmasa tog'da cho'lda tekislikda yoki g'orda yashaydimi fizikaviy omillar qatoriga iqlim ham kiradi harorat va yog'ingarchilik ham organizmlarning taqsimlanishiga ta'sir ko'rsatadigan omillardan biri hisoblanadi ular ma'lum hayot shakllari qayerda yashash mumkinligini boshqarishi ham mumkin keling haroratga biroz yaqinroqdan nazar solsak bu shunchaki ob havoning qutbga tomon yoki ekvatorga yaqin joyda har doim sovuq yoki issiq bo'lishini bildirmaydi balki haroratning qanday oraliqda bo'lishini bildiradi kechasi juda ham sovuq kunduzi judayam issiq bo'lishi yoki ob havo mavsumga ko'ra o'zgarishi mumkin harorat hududning yuqorilab borishi bilan o'zgaradi tog' cho'qqisiga tomon yaqinlashgan sari harorat sovib boradi mana shunaqa haroratdagi hayot tarzida yashaydigan organizmlarda shu muhitda yashashga imkon beruvchi maxsus moslanishlar mavjud bu kabi fizikaviy omillarga xos yana bir xususiyat organizmlar harakatlanishida to'siq vazifasini bajarishi mumkin ular organizmlarni faqatgina muayyan maydon bilan cheklab qo'yadi quruqlikdagi tog' tizmalari hattoki daryolar ham to'siq vazifasini bajarishi mumkin ayrim organizmlar ularni kesib o'ta olmaydi hattoki okanlarda ham to'siqlar mavjud masalan Mississippi daryosidan keluvchi chuchuk suv oqimi to'siq bo'lishi mumkin sho'r suvda yashashga moslashgan turfa xil okean jonzotlari ular uchun dahshatli bo'lgan bu chuchuk suv oqimi tufayli sharq va g'arbga tomon ikki tarafga ajraladi orollarda ham shunday bo'ladi atrofdagi suv tufayli orollar alohidalashgan bo'ladi masalan Galapagos orollarida yashovchi toshbaqa okeanni kesib o'tmasdan janubiy amerikaga yoki boshqa quruqlikka chiqa olmaydi toshbaqalar okeanda yaxshi suta oladi ammo hech kim bu joy toshbaqalarning ma'qul ko'rgan yashash sharoiti deb ayta olmaydi demak ko'pchilik quruqlik hayvonlarining harakatlanishi uchun okean to'siq vazifasini bajarar ekan aslida biz orol biogeografiyasi haqida so'z yuritish maqsadida gap boshlagan edik ko'plab olimlar bu borada tadqiqotlar qilishni yaxshi ko'rishadi chunki orollar bizga evolyutsiyani o'rganishga imkon beruvchi laboratoriyani taqdim etadi kuzatuvlar orqali to'siqlar orollarda yashovchi organizmlarning o'ziga xosligi areali va ularning tarqalishiga qanday ta'sir ko'rsatishini o'rganishimiz mumkin chunki okean va katta ko'llar ham organizmlar tarqalishida to'siq bo'lishi mumkin keling endi biotik ya'ni jonli omillar organizmlarning tarqalishiga qanday ta'sir ko'rsatishi mumkinligi bilan tanishib chiqamiz masalan okeanda unumdorligi past biomassa va bioxilma xilligi kam bo'lgan cho'llarga o'xshash joylar mavjud xuddi quruqlikda o't o'lanlar bo'lmasa antilopalar ham bo'lmagani kabi turlar boyligi ko'p yoki planktonlarning populyatsiyalari katta bo'lmasa kitlarning oziqlanishida muammolar kelib chiqishi mumkin Bo, bir arganizm, qalib, ni, berojie, insanlar, yoktan, bu bir turdagi organizm qanday qilib boshqa turdagi organizmning aynan qanday maydonda tarqalishini ko'rsatib beruvchi eng oddiy misollardan biri hisoblanadi ko'pchilik insonlar kitlarni suvda u yoqdan bu yoqqa yuqori tezlik bilan shunchaki suzib yuradi deb o'ylashadi aslida ularga biroz yaqinroqdan nazar solsak ularning og'iz qismi atrofida kichik bir ekotizim mavjudligini ko'rish mumkin Yerde, daldip, u yerda mo'ylovoyoqlilardan tortib bitlargacha uchratish mumkin o'zingiz tasavvur qilib ko'ring kitlar juda ham katta bo'ladi ulardagi bitlar ham shunday demak ularda de, mana bunday qisqichbaqasimonlar va bitlar mavjud bitlar mana shu mo'ylovoyoqlilar orasida va butun kit tanasi bo'ylab hayot kechiradi agarda odamda ham mana shunday kattalikdagi bit bo'lganda biz ularni sezgan bo'lar edik ammo kitlar bitlar bilan kelishib olishgan ko'rinadi umuman olganda xo'jayin kit tanasi bu parazitlar uchun tanlangan yashash joyi hisoblanadi bitlar areali xo'jayin organizmi arealiga bog'liq hayotning notekis taqsimlanishiga sabab bo'luvchi eng so'nggi omil bu albatta evolyutsiya evolyutsiya bir narvon emas u o'zgarishlar chizig'i ham emas evolyutsiya aslida bir daraxt hayot rivojlanib borgani sari o'zgarish yo'llari yangi tarmoqlar ketma ketligini hosil qiladi bu esa hayotning doimiy xilma xil bo'lib borishini bildiradi bir hayot shaklining boshqasiga bog'liq bo'lishi natijasida tarmoqlarning yuqori qismi tezlikda murakkab ko'rinishga kelishi va fizikaviy omillar organizmlarning qayerda yashashini boshqarishi mumkinligini ko'rish mumkin bir o'zgarish boshqa o'zgarishga yo'l ochadi bu esa murakkab tarmoqlar ketma ketligining xilma xil, -xil bo'lishiga va uning yer yuzi bo'ylab tarqalishiga olib keladi agar yana galapagosga qaytadigan bo'lsak bizning toshbaqalarimiz bu orollarga suzib kelishgan va janubiy amerikada ular ko'nikkan sharoitlardan biroz farq qiluvchi muhitga duch kelishgan aytganlaridek barcha narsa har doim ham biz istagandek bo'lavermaydi ammo bu sharoitlar ham toshbaqa uchun yetarli bo'ldi endi toshbaqalar o'zlari uchun ma'qul ko'rgan yashash muhitida emas edi ammo ularning ayrimlari yangi sharoitlarga bir muncha moslashdi ular omon qoldi va ko'paydi populyatsiya ham rivojlanib bordi ular bu yangi muhitga tasodifan kelib qolishgan edi ammo ular bu yangi sharoitga ham moslashdi va bu yer ular uchun tanlangan joyga aylandi shunday qilib biz sayyoramiz bo'ylab hayot tarziga ta'sir etuvchi tabiiy omillar bilan tanishib chiqdik endi esa shu tenglamaga insonlarni ham qo'yib ko'rsak biz bu mavzuni e'tiborsiz qoldira olmaymiz chunki biz insonlar xohlaymizmi yo'qmi baribir tabiatning ajralmas bir bo'lagimiz inson faoliyati turlarning tabiiy tarqalish areallarini cheklab qo'yishi yoki aksincha areallar hajmini oshirishi mumkin biz organizmlarni ekspluatatsiya qilamiz ulardan o'z ehtiyojlarimiz yo'lida foydalanamiz masalan qishloq xo'jaligi sohasi shakllanganidan beri ozuqa olish imkoniyatlarimizni oshirish maqsadida o'zimiz xohlagan ekinlarni tanlab o'stiramiz shu bilan birgalikda biz o'zimiz foydalanadigan hayvonlarni ko'paytira boshladik biz insonlar bir joydan boshqa joyga ko'char ekanmiz bu organizmlarni ham o'zimiz bilan ataylab olib yuramiz va ular areallarning kengayishini ta'minlaymiz estuariylar ya'ni daryolarning quyilish qismi asosan egallab olingan hududlarga misol sifatida keltiriladi san fransisko ko'rfazi introduksiya qilingan turlar jihatidan sayyoramizdagi eng ko'p ishg'ol qilingan estuariylardan biri hisoblanadi bu yerda inson faoliyati natijasida tasodifan introduksiya qilingan ko'plab turlarni ko'rish mumkin birinchi navbatda kemalar harakati tufayli bu organizmlar portlarga kelib qolishgan endi esa bu organizmlar o'zlarini yashash va ko'payishlari mumkin bo'lgan yangi muhitda ko'rishadi ayrim hollarda birgina tur butun hududni egallab olishi mumkin bu esa biomassaning yuqori ammo turlar boyligining kam bo'lishiga olib keladi biz o'simliklar o'stirishni yaxshi ko'ramiz ammo shu bilan birga minglab gektar maydonlarda faqat bizga kerak bo'lgan turdagi o'simlik o'sishini xohlaymiz men tez tez ta'kidlayotgan shimoliy amerika qit'asida amalga oshirilgan eng yirik atrof muhit o'zgarishi bu jo'xorilardir chunki bu yerda jo'xori monokultura darajasida yetishtiriladi hech qaysi o'simlikning jo'xorilar bilan birga o'sishiga yo'l qo'yilmaydi jo'xori bilan oziqlanadigan yoki u bilan raqobatlashadigan hech qanday organizmning bu yerda o'sishiga yoki yashashiga imkon berilmaydi qo'shma shtatlarda turlar boyligi million gektar maydonga yoyilgan faqat jo'xori dalalaridangina iborat bu juda ham kam albatta u yerda biomassa juda yuqori ammo biz jo'xorilarni ekishimizdan oldin u yerda nimalar bor edi turlar boyligi ancha ko'p edi yaylovlar juda ham biya xilma xil edi bu turlar boyligi mana bunday juda kichik hududlarda saqlab qolindi ammo ko'rib turganingizdek bu yovvoyi populyatsiyalarning biomassasi juda kam va ularning areali juda kichik insonlar organizmlarning areallari hajmini kichraytirishga olib keladigan boshqa ishlarni ham amalga oshirishi mumkin oddiygina insonlar o'z arealini kengaytirish orqali boshqa organizmlar arealini o'zgartirishi va kichraytirishi mumkin biz organizmlarning tabiiy harakatlari uchun to'siq bo'ladigan yo'llar va magistral yo'llarni barpo etmoqdamiz undan tashqari ayrim daryolar oqimini o'zgartirish orqali ham areallarga ta'sir o'tkazyapmiz oldin daryo bo'lgan hududni ko'lga aylantirish orqali ham butun yashash muhitini o'zgartirib yuboryapmiz bu daryolarda yashagan turlar sonining kamayishiga va organizmlarning areallari hajmining qisqarishiga sabab bo'lyapti inson faoliyati yer yuzida hayotni va uning tarqalishini o'zgartirib yuboradi ayrim hollarda tabiiy omillar yoki evolyutsiyadan ham ko'ra kuchliroq ta'sir o'tkazadi biz buni tasodifan qilamiz biz buni ataydan qilamiz ammo xillikning yer yuzi bo'ylab tarqalishiga o'tkazayotgan ulkan ta'sirimizni hech narsa inkor qila olmaydi